Jonivor, jonivor. Mashalloh. Assalomu alaykum, o'zbek emotlari YouTube kanal kuzatuvchilar, akalar, bugungi kun barchangizga xayrli bo'lsin. Bugun men Andijondaman, akalar. Andijon viloyati Paxtavoddaman, akalar. Xudo xolasa Rabboy do'stimni oldiga keldim. Rabboydan xudo xolasa bugungi bir ikkita yaxshi bir toylar bor, akalar. Video bittadan like bosib tursalaring, chiroyli qilib ma'lumotlarni olib beraman. Unday bo'lsa, sizlarni ko'p kuttirmagan holatda o'z videolarimizni boshlaymiz. Rabboy, hormang, charchamayapsizmi? Salomat bo'ling, Sog'lik Bahodir. yaxshimi? Keldingizmi? Ha, rahmat, Allohga shukur. Xushdan xudo xohlasa bugungi ikkita toya. Ha, ikkita yaxshi Polsha toyimiz bor. Jonivorlar. Bularni endi o'zingiz chiroyli ma'lumotlarni berasiz. Bunimizni кличка si Adidas. Adidas. Aha. Yoshi 2 ga to'ldi. Shu ikkida. Bo'ylari necha chiqib qoladi? Bo'y 165. 65. Toza салазка deb bo'lganmiz. Ha, jonivor lekin ko'z tegmasin, go'zal, yaxshi narsa ekan, a? Mashalloh. Buni dokumentlar bormi, yo'qmi? Ochdan buni dokumenti bitta qoch akamiz o'zi bir 2 oy oldin o'zi 7000 dollarga olgan ekan buni. O'sha pul zarurat bo'lib qolib menga aytdi, men o'zim oldim. Hujjatlari shu O'shda qolgan ekan. Agar imkon bo'lib qolsa olib o'tib beraman dedi. Endi haligi va'da emas, agar imkon bo'lsa olgan odamga olib o'tib beramiz. Harakat qilamiz olib bergan. Qo'ldan kelgancha harakat qiladi. Ha, jonivor. Aytadi bilan aka. Xulqlari, yuvoshliklari yaxshi. Ha, bitta ikkita chiqarib qo'ydik. Har holda yo'lini topib bo'ldi. Ha, mingicha. Ha, mingi chiqib qo'ydik. Bir 3-4 kun bo'ldi o'zi kelganiga, minib netib qo'ydik. Jonivorlarga yaxshi narsa ekan. Rosa zerikib qolibdi shekilli bu. Xudo xohlasa 180lik yaxshi ot bo'ladi bu. Ha, inshaalloh, xudo xohlasa. Enchiga oladigan otda bu. Bo'laveradi. Yedi ishda tana joni sog'. Hamma yo'g'i 100% javob. Oyoqlarni ham tortib qo'yasiz, oyoqlari ham. Jonivor dayturchi. Ana akalar. Qarchag'aylari. Tortingchi aka. Bo'yin boshlari, uzunliklari juda joyida ekan, mashalloh. Narxi nechi pul endi buni? Oshna buni yaqinlashtirib aytamiz. Bo'ladi. 5000. Narxlarni gaplashaylik. 5000 ozmoz o'tib beradigan joyi bor. 5000 dollar kami bor. Kami bor. Kelishadigan joyi bor, xudo xohlasa. Bor, xudo xohlasa. Kelgan odam ko'rib, tishlarni ham ko'rsatib qo'yaveramiz. Bitta ko'rsatib Ushlab turing. Aka, yaqinroq ushlangda. Tak. Tak, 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 tak. Ha. Oldi tishini endi buzyapti. Yaxshi narsa ekan. Go'dak ekan hali. 2 ga to'ldi. Yaxshi narsa bo'ladi, kelajagi bor. Ha, inshaalloh, xudo xohlasa. Xo'p, aytilingan narxlar shu beriladi. Ikkinchisini ko'rsatamizmi? Ha, ikkinchisini Aka, boshlayveramiz. yuz oling. Jonivor akalar, xudo xohlasa bu ikkinchisiga. Qarab bo'y, buni ham o'zingiz chiroyli qilib ma'lumotlarni bering. Laqabi qanday buni endi? Buniki Maladoy. Maladoy. Jonivor. Yoshi 1,5 yosh. Kelgan odam tishlarni ham ko'rib olaveradi. Bo'yi bu ham 165. 165. 165 bu ham. Bu ham mana shu салазка. Yedi ishda tana joni sog'mi? Yeb Xudo xohlasa. ichishiga tan joniga sog'. Hamma yo'g'i yeb ichishi kombayn deydi-yu. Jonivor. Bir rangi ham bir boshqacha-ya buni. Bu qanaqa? Temir ko'kmi, qorami, bilmayman men ham. Meni qora burun bir boshqacha-ya. Endi bilmayman, endi hali yoshu. Endi O'zgarishi ham mumkin. Ha? O'zgarib ketishi mumkin. Lekin jonivor yaxshi ekan. Akalar, bilganlar kommentariyaga yozaveringlar, bir rangini biz ham to'g'risi. Allohim bergan bir mo'jizasida bir boshqacha ekan ranglarichi. Xo'p, qolgan ma'lumotlarni beraveramiz buni sekin-sekin. Bu ham mingich bo'ldimi, bo'lmadimi? Buni ham bir qator mindirib qo'ydim jiyanlarga, yo'lini topib har holda. Ustiga chiqazaveradi, ha? Ha, ustiga chiqazaveradi. Endi tarbiyasini keltirib oladi olgan odam. Bo'ldi. Endi baribir toy bo'lgandan kamchilik yo'q. Muhimi ustiga chiqazib tushirib olsa, yag'ini eplab yuboradi-da. Yoshi yosh. 1,5 yosh. Shu 1,5da. Hozir tishlarini ham ko'rsatib Bo'yi qo'yamiz. 1,65 1,65. Xudo xohlasa yo'q deganda 170lik to'ladida. Kamida. Kamida, xudo xohlasa. Kamida. Bitta bir tishlarni ko'rsatsak bo'ladimi? Ushang. Aka, bir yaqinroq ushlangda. Bir tishlarini ochib ko'rsatib qo'yaylik. Maladoy. Mana hali tishini buzgan yo'q mana. Ha, jonivor hali go'dak. Hali qulun tishi bilan turibdi. Diqqat bo'ling. Xo'p, buni narxi necha pul deymiz? Bu narxini 5,5 ming kami bor deymiz. 5500 dollar kami bor. Lekin jonivor akalar, ikkalasi ham bir-biridan qolishmaydigan, kelib tanlash imkoniyati bo'lsa o'ylantirib qo'yadigan ikkalasi ham. Yaxshi narsalar ekan. To'xtatib turing aka bitta yaqindan qarchig'aylar. Ko'raklarini tortib tortib qo'ying, oldi formalarini. Mana akalar. Peshonalari. Burunlari ham, teshiklari ham juda keng ekan jonivor. Tuyoqlari qora tuyoq. Tortib qo'ying aka. Qarchig'aylarni bir dadil ko'rsatib qo'yaylik akalar mana. Uzunliklari, orqa formalari joyida ekan. Xudo xohlasa endi bu yo'g'onlab o'zi keladigan paytida jonivorlar. Bo'ldi. Xo'p, Arabboy, boshla. Inshaalloh qiziqqanlar Adidasga ham, Maladoyga ham aloqa chiqishadi. Aloqaga chiqaradi, chiroyli qilib kelishtirib beramiz, xudo Narxlarni xohlasa. kelishtirib aytasiz. Qolgan ma'lumotlar telefonda o'zingiz batafsil yetkazaverasiz. Qolgan Xudo xohlasa ma'lumotlarni. telefon qilishaveradi. Bo'ldi. Aka, yurgizib ko'ring. Akalar, bizni kuzatib, qo'llab-quvvatlab turaveringlar.